Menga rashk havo momomdan meros. Sizga ko'rsatmay deb uringanim bor. Ey voh, yuragimda olov yonsa ham, sizga beparvodek ko'ringanim bor. Menga rashk aslida eng go'zal meros. Garchi jonim yoqar aytolmaganim. Asli so'zsizligim, asli jimligim, ishonchning yuzidan o'tolmaganim. Rosti, rashk aslida eng og'ir meros. Uni loyig'icha ko'tarmoqdir ishq. Agar rashkka hamroh ishonch bo'lmasa, oshiq bir qalb uchun xatarnokdir ishq. Qismat shu, menga rashk havodan meros. Anglasam, ne nafdir xitobingizni. Hatto boshqa birov varaqlamasin, siz qo'l tekkizgan bir kitobingizni. Menga rashk shu holda momomdan meros.